Bismillahirrohmanirrohim. Namoz. Namoz jannat kaliti, rizosi erur Alloh. Namoz ko'zimning nuri, dedilar Rasululloh. Namoz o'qigan har joy mashharda berur guvoh. Namoz yorug' nur bo'lib sirotda yonar porloq. Namoz bandalikda bo'lur eng yaxshi axloq. Namoz hurmatidan jannatda hurlar mushtoq. Namoz do'stdir qabringda qiyomatgacha hamroh. Namoz senga hujjatdir ul kunda senga ko'proq. Namoz qabringda bo'lar jannatlardan kichik bog'. Namoz o'qimasangchi do'zaxdan bo'lar bir choh. Qabringda bir farishta qo'llarida o'tli to'qmoq. Robbing kimdir, Rasuling qilurlar seni so'roq. Agar seni ursalar qilursan qattiq firoq. Eshitar barcha jonzot, inson jin bilmas biroq. G'animat bil vaqtingni, namoz o'qigil ko'proq. Munofiqu fosiqdan ogoh bo'l, bo'lgin yiroq. Namoz fazilatlari insonga bo'lar rahmat. Qil Allohning yo'lida tinmayin qilib da'vat. G'ofil bo'lma, gunohing boshingda qavat-qavat. Namozning hurmatidan qilsa Robbim mag'firat.